Men kelgan bolalarga ko'p savol beramanda. Qaysi davlatga borishni orzu qilasan deyman. Desam, o'ylanib turadi-da, Amerikaga ketdi. Yaxshi, Amerikaga borishni orzu qilasan. O'tir deyman. Men Amerikaning elchisiman deyman. İsmin nima? Birbaloxon. Birbalobek. Senga men shuni taklif beraman. Amerikaga borasan, Amerikada nomer 1 universitet qaysi? Dunyoda birinchi o'rinda Massachusetts, MIT deydi. MIT deydi. MIT ga seni kirgizamiz. Kontragin to'layman, o'qiysan, u yerda bitirasan. 50 ming, 60 ming dollarlik oylikni ishga joylayman, ishlaysan. Oilangni ham olib ket menga desa, bitta samolyot qilib beraman, qarindosh urug', mahalla ko'yingni ham olib ket ko'chirib. Yo'q, bitta mahalla qilib beramiz senlarga. Sharoit qilib beramiz. Lekin bitta narsa, O'zbekistonga qaytib kelmaysan deyman. Nima qilasan deyman? Sen o'ylanib tur, mayli deb ketaveraman dedi. Mayli ketaveraman dedi. Ha, kelmaysanmi bu yoqqa desam, yuzi qarindoshlarimni olib ketsam, ota-onamni olib ketsam, qo'lim qo'shlarimni olib ketsam yig'ishtirib Amerikaga dedi. Nima dedi yoqdi? Yashayman dedi. 50 ming, 60 ming dollar pulim bor, oyligim, uyim bor, joyim bor, mashinam bor. Yashayman nima qilsam? Ko'ryapsizlarmi? Ana puldan mana bu qo'shnilardan yoki qanaqadir sharoitdan qimmat narsalar borda bu dunyoda. Mana bu bitta bir siqim tuproq borda. Ona tuproq deymiz-a? Ona tuproq. Vatan degan kinoni ko'rganmisizlar? Vatan degan tuproqni, ha, vatan degan kinoda aka ketadi. U Germaniyaga qayadir, Amerikaga ham qayaga ketib qoladi. Keyin oxiri qariganda keladi. Ko'rganmisizlar o'sha joyni? Samolyotdan tushgandan keyin nima qilganini ko'rganmisizlar? Ha? Kim ko'rgan? Nima qiladi? Yerda o'padi. Topator. Tiz cho'kadi, samolyotdan tushgan joyida cho'kkalamda yerga qaratsa nevarasi, "Bobo, bobo, bobo, nima bo'ldi? Yuragi sanchib qoldimsiz?" "Yo, to'xta" dedi. "Men on tuproqni o'pyapman" dedi. Ana shu kerak bo'lsa sizda shunaqangi fikr bo'lish kerak. Sen millatparastlik, millatparastlik degani o'zi bizda yomon ko'p g'alat tushundanda millatparastlik. Ya'ni millatni sevish deylik shuni, millatparastlik demaylikda. Millat sevish, vatanni sevish degani shunaqa narsa bo'lsinki, kerak bo'lsa bir siqim tuprog'ingizni Amerikani manaman degan shaharlarga almashmang, New Yorkga almashmang menga desa, Floridaga almashmang, San Fransiskoga almashmang, Yevropada Parijga yo boshqa narsaga almashmang. Ali Muhammad Yusuf zo'r she'ri bor. Parijning eng go'zal go'shalarini Parijning eng go'zal restoranlaringni bitta tandirimga almashmayman dedi. Ko'ryapsizlarmi? Zo'r she'rda. Bitta restoranni, zo'r restoranni tandirga almashmayman deyapti. Hem aylı Amerika'ya bordiz deylik. Zo'r yeb ichyapsiz. Onangizni bitta tandir deb yopgan nonga almashasizmi? Yo'q. Almashmaysizda. Onangizni bitta tandirdan olib, "Ma bolam" deb issiqda bergan nonini manaman degan restorandagi zo'r ovqatlarga almashmaymizda.